hurmatli obunachilar, shuncha tovarimiz keldi. Bular do'konimizda vitrinada turgan tovarlar emas, bular hammasi yangi kelgan, svejiy plus tovarlar. Har kuni shunaqa tovarlarni taqdim etishda davom etamiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. House Mobile'da bugün katta partiyada tovarlar sizlarga eng arzon narxda taqdim qilaman. İnşallah birinchi bo'lib dünyanın en qiziqarli smartfonu, Nothing Phone smartfonu ikisi çıktı. Hurmatli obunachilar, bunu hamma birini sotgan. Bu Amerika'dan geldi. Nothing Phone. Bunu qimmatbaho ninasi bilan tushib ketib qoldi. Qaranglar, ninasini qaranglar. Yoqutdek to'lanadi. Kabellar ham odatiy. Smartfon orqasi shikannaya steklarni qilishlangan, prikolnaya podsvetkaga ega. Qaranglar, buning bitta qiziqarli tomoni bor. Orqa tomonidagi mana ko'rasizlar. Shunaqangi premium Snapdragon 8 Plus Gen 1 protsessorga ega. 12256 lik yangi de holatdagi ushbu smartfonni siz azizlar uchun chegirma narxda 1040 dollarga olingan. Bu esa eng arzon narxda 429 dollarga. Super skidga narxda. Va Redmi Note 10 ni deyarli ishlatilmagan, kabellari ham ochilmagan, 128 xotira 95 dollar evaziga perfekt nima o'qiydi, yangi de holatda. iPhone 11 ideal holatda 128, 82% batareya, narxi 269 dollarga. Karobkada qimmatli 128 tali iPhone 11. S23 Ultra. Yangi de A+, mana salafarlar olinmagan bo'ladi, yangi de bo'ladi. Bizda S23 Ultra bir emas, qora deysizlarmi? Oqidan deysizlarmi? Hamma rangidan bor. İnşallah bu smartfonlarda siz azizlar uchun chegirma narxda bor yo'g'i 649 dollardan qilib beraman. Ben bu tomonda trading bo'lgan telefonlar ko'rsatdik, qiziqroq bo'ladi, hurmatli obunachilar. Aylik 3ni A+ variant kelib qoldi, 167 dollarga, yangi de blue rangda, shunaqa zo'r sostavda, deyarli ishlatilmagandi. iPhone 6 Plus da 68 dollar evaziga, yangi de 128 100 batareykali, salgina petnosi bo'lishi mumkin, nima bo'lganda ham 6S puliga arziydi. iPhone SE'ni ikkisi yangi de holatda 128 83% li 259 dollarga. Bunaqa narxga 64 tali olish ham qiyin hozirgi paytda. SE 3 ichida iPhone 13 ning platasi, Bionic A15 yangi de oq rangda 128 84% li narxi 200 dollarga chegirma narxda sizlar uchun. iPhone 12 karobka dokumentli 128 83 islomiy rangda A+ variantda 305 dollarga. iPhone 15 Pro Max 256 97% batareya 899 dollarga 900 dollarga ham bas, hurmatli obunachilar, zo'r sostavda. Bunaqa narxlar House Mobile'da bo'ladi. House Mobile'da yangide S9'larımız kirib keldi. 138 dollardan A+ variantda xuddi yangide. Bizda S9'larda jeniski ranglari ham bor bu tarafdan. Ko'rsatib beraman. Bitta nuqtasi yo'q smartfonda. Xuddi yangide holatda. Endi ben bitta smartfon ko'rsataman. Bu smartfon eksklyuzivni smartfon. S8 yangi, dilla nastroyenadigan rangi, bardoviy, qora rangi. Bu smartfonlar 120 dollardan O'zbekistonda ishlanmagan toza ideal holatdagilarni taklif etaman. Bunaqa narxga A32 olasizlar. Hozir bunaqa narxga S8 olish imkoniyatiga egasizlar. House Mobile'da S15G lar kirib keldi, hurmatli obunachilar, 208 dollardan bitta nuqtasi yo'q A+ variantda. S20'larımız kirib keldi, yangi de sostavda. Bu smartfonlarimiz narxini 210 dollardan A+ larini, A- larini 185-190 dan qilib beramiz. S10e smartfonlari bilasizlar, kompaktni, elegantni, qo'lga yoqimli o'rnashadi, yangi de holatda naklikasini ishlab qo'ydim, lekin smartfonning sostavnasi bironta joyda petnos yo'q. Shunaqa yangi de bo'ladi. Bu smartfonlar narxini 145 dollardan taklif etaman. Va bugun biz sizlar uchun salafarlari olinmagan A+ kategoriyada Samsung Z Flip 4 smartfonlarini taqdim qilamiz. Bu smartfonlarning narxini siz azizlar uchun 290 dollardan A+ larini qilib beraman, A- larini 260 dan qilib beraman. Smartfonlar bironta nuqtasi yo'q, atrof polni salafan, ekrandagi zavodskiy laminatsiyalari olinmagan. Eng qizig'i oq rangi topilish umuman imkonsiz bo'lgan rang, eksklyuzivni rang. Va masalaga LG Velvet'ni yonaman deyotgan rangi bor, olov rangi bor. Bunaqasi bir keladi, bir ketadi. 165 dollar evaziga. Mana ko'rsatinglar Akbarxon, ko'pchilik kutgan. Buni tepadan ko'rsatsam bo'ladi. S21 Plus modellari kirib keldi. Yangi de holatda A+ variantda. Bu smartfonlar aynan bu titanium rangidan ishoninglar, bir oydan beri olib kela olmayotgandi, deyarli yo'q edi. Bugun keldi.
Shunaqangi barcha ranglari sotuvda bor. Nafaqat violet, nafaqat titan, balkim bizda qora ranglarni ham xudo xolasi A+ variantda olish imkoniyatiga egasiz. Narxlari 265 dollarga A+ holati, A- holati 235 dollarni tashkil etadi. Note 20 Ultra smartfonlarimizni yangi dizaynda A+ variantda sarafallari olinmagan ustki qismida bu bitta ham nuqtasi yo'qlarini men sizlarga 250 dollardan qilib beraman. Buni qaranglar. Sal nuqtasi bor, petnosi borlarini A- B+ larini 300 310 320 dan qilib beramiz. Bizdagilarda bitta nuqta yo'q, xuddi yangidek holatda. Olgan odam 100% baraka topadi. S20 Ultra ni ham shu jumladan A+ variantini 308 dollarga qilib beraman, A- ni 270 qilib beraman. Ko'p mijozlarga A+ kamligi tufayli yetkaza olmasa, A- beraylisi unashmaydi, chunki sifatni qadrlovchilar A+ olishadi. Bu yangi bo'ladi. Bitta ham nuqtasi bo'lmaydi. Xuddi yangi telefon olgandek bo'lishlaringizga 100% kafolat beramiz. Va qo'limda S21 Ultra ni A+ variantda yangilarini 360 dollardan qilib beraman va bularni ham kategoriyasiga qarab 300 dollargacha sotuvda bor do'konimizda. Kommentariyada qimmat deb yozayotgan mijozlarimiz, iltimos, sizlar istagan narxda bizda bor. Bizning maqsadimiz sizlarga sifatsiz narsalarni chaqachuqali narsalarni arzon narxda qo'yishlik, bas, bizning maqsadimiz sifatni qadrlovchilar uchun telefonni boshqa magazinlardan topa olmay, ideal smartfon topa olmay yurgan insonlar uchun qo'yilayotgan videolar va bu smartfonlarni ko'p magazindan topa olmasliklaringiz bilan biz afzallik jihatimiz shunda. S21 ning A+ variantlari yangi sostenada 235 dollardan, bularni A- B+ lari 200 190 dan qilib beramiz, sotuvda bor. Bemalol qo'ng'iroq qilsalar, variantlar tashlab beramiz. Qo'limda topilish qiyin bo'lgan S21lar, qora dislami, oqidan dislami, barcha rangini, eng tanlovlarini sizlarga eng arzon narxda taqdim etaman. Zamonaviy uslubda desert rangdagi S21 Ultra'ni bu rangini 100% ayta olaman, hech kim ko'rmagan. Bu eksklyuzivni varianti. Bu narx chegirmada 830 dollarga qilib berishga tayyormiz. iPhone XS'larimiz keldi. Tozda iPhone X'imiz 149 dollarga, iPhone X'imiz 199 dollarga. Bular O'zbekistonda ishlamagan, absolyutna yangi. iPhone XR'lar 195 dollardan hamma joy radni O'zbekistonda ishlamagan variantlari kirib keldi. Va nihoyat M23 modellarimiz bor. 120 Hz'li tezkor IPS displeyga ega, yoqimli, plavni va shunaqangi izmirut ranglari. 125 dollarga A+, A- esa 115 dollarga. Va qo'limda M53 150 dollarga A+ holatda bu ultra tonki, ishlashlari plavni, 5000 amperli 120 Hz'li AMOLED display, A53 dan ko'ra kuchli M53 model. Xiaomi 13 Lite 205 dollarga. S23 Ultra qora rangda A+ varianti. Note 10 Plus ni A+ variantda 245 dollar evaziga yangi dizaynasi kirib keldi 12256li. S22 Plus ni 337 dollardan qilib beramiz. A+ holatda barcha ranglaridan bor. Katta assortimenti bor. S23 Ultra'da ko'rsating, S23'lardi. Shuncha assortimenti, hurmatli obunachilar, S23 ni oladi hokim bugun. Bugun S23 ni salafanli holatdagilarini, eng ideallarini 445 dollardan sizlarga taklif etaman. Hammasi A+ kategoriyada. A- larini 400 dollardan qilib beraman. Bizda xudo xolasa har kuni shunaqangi assortimentlar bomba bo'ladi. Va bizda S22 modellarimiz zamonaviy uslubda, salafallari olinmagan, hurmatli obunachilar, salafallarga e'tibor beringlar. Bitta ham nuqtasi yo'q bo'lgan, hamma rangidan xudo xolasa sotuvda bor. Narxlari 300 dollardan A+ kategoriyasi, A- lari esa 270 dollarni tashkil etadi. Note 20 Ultra yangi de, qaranglar, bronza rangda. Ideal sostenada. Bu smartfonlar narxini sizlarga chegirma qilgan holatda 360 dollardan 350 dollardan qilib beraman. Bitta ham nuqtasi yo'q. Note 20 Ultra'ni ishoninglar, bir oydan buyon bunaqa idealini olib keltira olmayotgan edik. Bugun 2 dona qora, 2 dona shunaqangi bronza ranglari kirib keldi. S10 modellarimiz 175 dollarga va S20 Fan Edition modelimiz salafallar olinmagani ham 175 dollarga. A32 BG'ni ayollar uchun sovg'aga qaray, salafallar olinmagan, absolyutna yangisi, 5G'ni qo'llab-quvvatlaydi, oddiy ko'rinishga ega bo'lgan bu modelimizni 125 dollardan qilib beramiz. Note 8larimizni 137 dollardan qilib beramiz. Saqlab qo'yilgan Orchid Grey degan rangi, noodatiy rangda, noodatiy smartfonlar. Doimo sotuvda bo'lmaydi bu smartfonlar, bir kelganda olib qolish kerak. Bu tarafda Samsung Note 10lar uji kemasdan turib ko'p sotilib ketdi. Mana shu 3 dona qoldi. A+ variantda yangi desasda yanada 199 dollarni tashkil etuvchi premium segmentdagi smartfonlar.
Ve mesela iPhone 12 Pro'ladı. İdeal holatda 128-90'dan balantların 385'den yukarı bo'ladi narxi ve 80'dan paslari ise 350-55'ni tashkil etadi. iPhone 15'larımız ise 575 $5'dan qo'limdagisi 559 dollarni tashkil etadi. Islomiy rangda, batareykasi ham 90 dan baland bo'ladi. iPhone 13 Pro lar 256 GB'liklarini masalaga 549 dollardan qilib beraman. Islomiy rangda, batareykalari ham baland, hamma joyi radnoy bo'ladi. Va bizda iPhone 13 Pro lar 90 dan baland, 80 dan balandlari har xil holatda 500-540 gacha boryapti. Katta kalitsivada bor. iPhone 1'larimiz esa 230 dolardan 260 gacha boryapti. Variantlari nihoyatda ko'p. 10 dan ortiq variantlarimiz bor. iPhone 13 minilarimiz narxi 335 dolardan tashkil topadi va bu smartfonlarni barchasini sizlar uchun eng qulay narxlarda taklif etamiz. Bular O'zbekistonda ishlamagan svezi telefonlar va kun davomida ko'rsatayotgan tovarlarimizda sizga izlagan smartfon ko'rsata olmasangiz, bizning Telegram kanaliga bu ikkinchi filialda, birinchi filialdagi zo'r chegirmalar joylaganmiz. Albatta Telegram kanalimiz orqali siz izlagan smartfonni siz kutmagan narxda taqdim etamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Smartfon olmoqchi bo'lgan do'stlaringizga bizning videolarni yuborib qo'yinglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.